bismillahi rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim imom termiziy rahig sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma yettinchi avgust ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda elliginchi nomsiz bobga to'xtagan ekanmiz ikki ming besh yuzinchi hadis abu xurrayr roziyallohu anhudan ani nabiy sallallohu alayhi vasallam aol من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمد كميكي الله كوا آخرت كنوغي إيمان كيلترغن بولسا مهمانان خرمت قلسان كميكي الله كوا آخرت كنوغي إيمان كيلتر بولسا يخشي جب جبرسن يوكي سكت قلسان شبو حديث صحيح حديث شبو ابتو وعناس وابو شريح العدوي الكعبي الخزعي roziyallohu anhulardan hadis kelgan u kishining ismi huydi ibn amrdur deydilar demak mehmonni izzat ikrom qilish va oxiratga iymonning alomati ekan bir odam mo'minman deb turib lekin mehmonni yomon ko'rishi to'g'ri emas iymonda halol borligidan allohga oxiratga iymoni bo'lganda mehmonni izzat ikrom qilar ekan inson nima endi mehmonni izzat ikrom qilish birinchisi inson ularni oshiq chihra bilan kutib olishi şey. bu bo'zraymay ikkinchidan ularga salom berishi şey, hol ahvol so'rashi şey. ibrohim alayhissalom siyratlarida kelgan yani. salami salom deb kutib olganlar mehmonni uchinchidan o'zi xizmat qilishi o'sha şey, ibrohim alayhissalom o'zi ibrohimni tezda bitta echkini nimani ejil buzoqni pishirib keldi degan to'rtinchidan ana shu mehmonni kutib turib hijolat qilmaslik tezda ovqatini olib kelish unga ibrohim alayhissalom tezda pishirib kelgan hech qancha vaqt turmasdan beshinchidan uch kun uni mehmon qilish tergamasdan qodir bo'lgancha albatta ya'ni nimaga keldiz qachon ketasiz deb so'rayvermaydi uch kundan keyin mayli haqqingiz bor ha endi birodar yo'l bo'lsin qayerga endi nima qilib yuribsiz bu yerda deb uch kundan keyin so'rashingiz kerak uch kungacha tergov qilmang odamni iyoati bering undan uyog'iga uch kundan oshig'i bo'lsa ziyofati ixtiyorisi u ammo uch kun uni haqqi ana shu narsalar mehmonni izzat ikrom qilish degan ya'ni keyin kim oxiratga ollohga oxiratga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi gap gapirsin yoki sukut qilsin deyaptilar buni o'sha boshqa z boshqa boblarda ham o'tdik gapirsangiz yaxshi gap gapiring bo'lmasa gapirmang hech narsa ya'ni behudaga gapiravermaslik kerak ikki ming besh yuz birinchi hadis abdulloh amir roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallamj e deydilar kim sukut qilsa najot topdi ushbu hadis g'arib hadis deydi yani zaif lekin ma'nosi to'g'ri shuning uchun keltiryaptilar inson sukut bilan ikki dunyoda ham najot topadi ikki dunyoda ham tili insonni boshiga balo bo'ladi dunyoda har xil keraksiz gaplarni gapirib qo'yib qancha odam masalan qamalib ketadi zulm ko'radi shundan oxiratda ham shunday de inson dunyoda gapirib qo'ygan qancha gaplarini deb javobgar bo'ladi keyin hadisda o'sha sukut deyilmayapti e'tibor beraylik sakata naja emasaj kim sukut qilsa najot topadi deganda shu sukut sakata lekin somat sukutdan boshqa narsa u nima sukutdanda yuqori daraja u buni ma'nosida aytishganki mana rog'ib aytganlar râh u nutqqa quvvati yo'q narsalarga ham ishlatiladi somt deganda nutqqa quvvat bor narsalarga ham ishlatiladi ya'ni a'zolar bilan ham jim turishda masalan qarang bitta odam gapirgani yo'q lekin qo'li bilan bunday ishoralar qilib bir narsalar qilib ko'zini qisib labini irib burnini iyrib bir odamga bir narsalarni ishora qilyapti bu odam gapirgani yo'q lekin ko'pincha mana shunaqa qilib ham odam dunyoda ham boshiga balo keladi yoki shariatni mana shu mo'minlarni qilsan shunaqa qilib qo'lini ishora qilib bu bunini jirib ishini ko'rsatib tilini chiqarib oxiratda ham shungay jazolanadimi masalan qur'onda alloh mutofiun surasida nima deydi qarang jinoyatchilar iymon keltirganlarni ustidan kulardi ular oldidan o'tib qolishsa bir biriga qarab ko'zlarini qisardi degan ishoralar qilardi degan gapirishmayapti lekin ana shu yuqorida aytilngandak qiliq qilyapti yani ana shuning uchun insonni najot topishligida sukut emas somit shart qilinyapti qancha sukut qilib o'tirganlar borki lekin hamma narsani dunyosida ham oxiratda ham baloni boshiga yog'dirib o'tiradi ayniqsa bugun mana internetda o'tirib olib sukut qilib ehtimol sukut qilgandan soatlab og'zi ham hidlanib ketadi keyin lekin hamma baloni boshlab o'tirgan bo'ladi gapirgani yo'q qo'lida qilyapti hamma narsani kommentlarda yozib haqoratlab so'kishib jinoyatlar qilib dunyosida ham oxiratda ham ana shuning uchun hadisda najot sababi deyilyapti u degani hech a'zolaringiz bilan ham gapirmaysiz ana shunda najot topasiz dunyoda ham oxiratda ham ellik birinchi bob bu ham nomsiz bob ekan ikki ming besh yuz ikkinchi hadis oysha roziyallohu anhudan حكيت للنبي صلى الله عليه وسلم رجلا فقال: ما يسرني اني حكيت رجلا وان لي بكذا وكذا قالت فقلت يا رسول الله ان صافيه امراه وقال بيدها هكذا كانها تعني قصيره فقال لقد مزجت بكلمه لو مزجت بها ماء بحر لمزجه وعشان عملت من النبي صلى الله عليه وسلم حكايه النبي صلى الله عليه وسلم menga palon palon narsalar berilsa ham bir odamni hikoya qilishim meni quvontirmasdi dedilar keyin osha onamiz aytdilar men aytdimki rasululloh sofiya ayol dedilarda de, qo'llari bilan bunday qilib ishora qilib kichkina dedilar pakana dedilar naby sallallohu alayhi vassallam aytdilarki sen shunday bir gapni aralashtirdingki agar uni dengiz suviga aralashtirilsa aralashib ketardi dedilar mana hozir yuqoridagi hadisga ana bu hadis sharh bo'lyapti qarang osha onamz rasululloh salallohualayhi vasllamga bitta odamni hikoya qilyaptilar gapirganlari yo'q hikoya qilish degani uni fe'lini takrorlash degani masalan qara qara hozir senga palonchani yurishida yurib beraman deysiz qara hozir palonchani kulishidaq kulib beraman deysiz palonchani o'tirishida utır o'tirib berasiz palonchani bir qilig'ini qilib kıl berasiz gapirmay turib fe'liz bilan hikoya qilib g'iybat qilasiz yani. osha bitta odamni nabiy aiy alayhi vasallamga shunaqa qilib hikoya qilib berdilar qilig'ini ya'ni keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundan norozi bo'lganlar bunaqa qilishdan aytyaptilarki menga palon palon narsa berilsa ham bunaqa qilib bitta odamni odamniqilish meni quvontirmaydi deganlar palon palon narsa berilsa ham degandan maqsad butun dunyo berilsa ham degani hech qachon bir odamni bir qiliq qilib fe'lini hikoya qilmaslik kerak masxara qilib uni yani. ham bu narsa meni quvontirmaydi deganlar endi rasululloh meni quvontirmaydi deganlaridan ehtimol oysha onamiz ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir kuldirish uchunmi xursand qilish uchunmi kayfiyatlarini ochish uchun shuning uchun bir qilig'ini bitta odamni takrorlagan bo'lsalar kerakda rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa buni inkor qilyaptilar menga hech ham bunqa qilib bir odamni qilig'ini takrorlama meni xursand qilaman d meni hech ham bu xursand qilmaydi deganlar bugun mana shundan mana bu qiziqchilar ular ko'pincha shunaqa qilib odamlarni kuldiradiku hammani qilig'ini takrorlab evaziga shunga pul topyapti oylik olyapti ha desangiz aytadiki yani biz xalq xizmatdamiz odamlarni kulgu xursand bo'lishiga hissa qo'shib savob olyapmiz deydi qanaqa xalq kı xizmati bu dunyoni bersa ham senga bu xizmat deyilmaydi bunaqa qilib xursand bo'linmaydi yoki birovni xursand qilinmaydi birovni masxaralab qilig'ini takrorlab ya'ni keyin endi shu yerda rasululloh yana meni bu quvontirmaydi bunaqa qilish bitta odamni hikoya qilishim deyaptilar qarang mana bu rasulullohni birovga ishini inkor qilishlaridagi uslub masalan qarang agar bir odam sizni yaxshi ko'rsa siz yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rish kerak va sizni yomon ko'rganni yomon ko'rish kerak u agar haqiqiy yaxshi ko'rsa shuning uchun endi o'sha şey, sizni yaxshi ko'raman deyayotgan odam bir xato ish qilsa siz unga mana shuni xato qilding deyishingizga hojat yo'q menga yoqmaydi bu ish deb qo'ysangiz bas o'z o'zidan odam tushunadi yani shuni ana shuning uchun ham osh onamiz qarang rasulullohni yaxshi ko'radilarmi yaxshi ko'radilar tabiiyki rasululloh nimani yaxshi ko'rsalar yaxshi yaşgür ko'radilar endi rasululloh nimani yoqtirmasalar yoqtirmaydilar shuning uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam osha onamizga bunday dema demayaptilar qarang men yoqtirmayman bunaqa qilinishini deyaptilar tamom shu gap yetadi endi osha onamiz qaytib shuni takrorlamaydilar chunki rasululloh yoqtirmagan narsa yoqtirmaydi osha onamiz mana shu sizni yaxshi ko'rgan odamlaringizga inkor qilish uslubi ya'ni keyin osha onamiz aytdilarki yani. men aytdimki rasululloh sofiya bunaqa ayol deb qo'llari bilan ishora qilib pakana ayol degan bo'lganlar mana bu yerda ham an qarang gapirmayaptilar lekin qo'l bilan ishora qilyaptilar pakana ayol deb sofiya onamiz bo'ylari pastroq bo'lgan ya'ni ana bu ham lekin o'sha um g'iybat gapirmay turib qo'l bilan ishora qilib g'iybat qilish shuning uchun rasululloh aytyaptilarki sen shunday bir gapni aralashtirdingki uni dengiz suviga aralashtirilganda yoki aralashtirganingda deydi dengiz suviga aralashib ketardi deyaptilar ya'ni bu kichkina pakana degan gap bir g'iybat bo'ldi uni dengiz suviga aralashtirsang dengiz suvini rasvo qilib yuboradi de degani aralashib ketardi degandan maqsad shuni ham buzardi de degan bir gapni aralashtirding deganlari ya'ni gapingni orasida bir gapni tiqib o'tding degani ana bundan yana bir foyda inson gapini orasida bir tegirib tiqishtirib ketayotgan gaplaridan e'tiborli bo'lib ehtiyot bo'lish kerak ekan shunaqa odamlar bo'ladiku masalan gapni orasida oddiy gap gapirib ketayotgan joyida ham bittani tiqib o'tib ketadi o'sha yerda bir joyida shunday bir chaqib o'tib ketadi ya'ni ko'pincha e'tibor qilmaydi odamlar shunaqa narsaga lekin o'sha şey tekishtirib ketilingan aralashtirib ketilingan joyi ehtimol shunday yomon aralashmaki u uni dozasi kuchli ya'ni arzimas gap deb o'ylaysiz lekin uni dengiz suviga aralashtirsangiz dengiz suviga aralashib ketadi ya'ni loyqalashtirib uborai bulg' shu darajada kichkina gap yomon gap bo'ladi ya'ni maqsad g'iybatdan ogohlantirish bo'lgan yani. endi bir gap dengiz suvini loyqalai dengiz suvi qancha ko'p ertaga bizni amallarimizni loyqalaib yuormaydimi ozgina amalimiz bo'ladi o'zi shuning uchun dingiz buyerda misol qilinyapti ikki ming besh yuz uchinchi hadis endi yana bitta yuqoridagi hadisdan foyda kundoshlarni g'iybati ham g'iybat ekan ko'pincha ayollar kundoshini obro'sini o'ziga halol deb o'ylaydi qayerda ikkita ayol bilan o'tirsa birdan kundoshidan gap ochib o'shani g'iybatini boshlaydi yoki eriga ham kundoshidan shikoyat qilishdi kundoshini yomonlashdi halol deb o'ylaydi eri uyga kelgandan kundoshidan shikoyat qilishni boshlaydi xotiniz unday qilibdi xotiniz bunday debdi deb ana shu narsaga hozir hadisda tanbeh berilyapti mana qarang osha onamiz ham sofya onamiz ham bir birlari bilan shunaqa kundosh bo'lganlar ammo bu narsa bir birini gapirishga bo'yi pakana unisi unday bunisi bunday deyishga huquq bermas ekan g'iybat ekan bu ham insonni amalini loyqalatib yuborar ekan shuning uchun erkaklar ham xotinini og'zini yopish kerak shunaqa paytda menga yomonlama deyish kerak ikki ming besh yuz uchinchi hadis osha onamiz aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar menga palon palon narsalar berilsa ham men bir kishini hikoya qilishni istamas edim deganlar aoda butun dunyoni berilsa ham bitta odamni qilig'ini takrorlab uni uniq qiliq qilib berib hikoya qilib shuning uchun xursand qilish odamlarni yoki o'zi shuni qilib bir gapirib berish hech ham mo'min odamga yarashmaydi ushbu hadis hasan sahih hadis imom naviy rahmaulloh shu hadisning ma'nosida aytganlar harom g'iybatlarni turlaridan biri inson birovni fe'lini hikoya qilib berishi masalan bitta odam oqsoq'lanib yuradi siz kelasizda o'shani yurishini ko'rsatib berasiz gapirmaysiz yoki bitta odam boshini egib yuradi kelasizda o'shani boshini egib yurishini hikoya qilib berasiz ko'rsatib yoki shunga o'xshagan hay'atlarni ya'ni ko'rinishlarini birovni takrorlab berish deydilar mana shu g'iybat bo'ladi aktyorlar ko'pincha shunaqa qiladi ular ellik ikkinchi bob ham nomsiz bob ekan ikki ming besh yuz to'rtinchi hadis abu muso ashariy roziyallohu anhu aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam qola min lisanihi yadihi rasulullohdan so'ralindi musulmonlarning qaysi afzal rasululloh aytdilarki musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgani ushbu hadis sahih g'arib hadis deydilar musulmonlar deganda muslimalar ham kiradi shunin ichiga odatda erkaklar ko'pincha aytilinadi ayollar ham shunga kiraveradi musulmon erkaklar ham muslima ayollar ham sizdan salomat bo'lishi kerak yoki bir muslima ayoldan qo'lidan tilidan musulmon erkaklar musulmon ayollar salomat bo'lishligi kerak musulmon odam ana shu eng afzal musulmon bo'ladi endi bu hadisda hozir musulmonlar uning tilidan qo'lidan deb kelyapti bu degani kofirlarga bilganingdek qilib haqoratlaver ularni tiling bilan ozor berib ularni bilganingdek qilib qo'ling bilan ozor beraver degani emas g'oliban ya'ni ko'pincha musulmon odam musulmonlar bilan muloqot qilgani kha uchun shu musulmonlar uning tilidan qo'lidan deb kelgan ammo masalan kofirlar ichidan ahli zimmalar ham sizni tilingizdan qo'lingizdan salomat bo'lishi kerak ya'ni ularga ham ozor bermasligingiz kerak bitta joyda yashagandan keyin bir millat vakillari bilan ularni ham huquqlarini e'tirof etishingiz kerak siz shuning uchun bunga dalil ibn hibon rivoyatida min lisanihi ibnhibon deb kelgan musulmon odamlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lishi kerak deb kelgan umumiyroq ya'ni musulmon umumi yani, Müslüman, musulmonlardan degandan ko'ra musulmon odamlar undan salomat bo'lishi kerak deb kelgan yani. endi tilidan musulmonlar salomat bo'lishi deganiga so'kish la'natlash g'iybat qilish tuhmat qilish gap tashish chaqimchilik qilish har qanday shu tildan chiqayotgan gaplar shunga kiradi musulmonlarga ki, tiliz bilan ozor bermang keyin yana bitta foyda bor hadisda tilidan musulmonlar uni salomat bo'lishi kerak deyaptida masalan qavlidan demayapti so'zidan uni musulmonlar salomat bo'lishi kerak demayapti tilidan deyapti bundan ham bitta foyda chiqadi demoqchimiz ba'zan gapirmay turib ham musulmonlarga tiliz bilan ozor berishingiz mumkin masalan tilizni chiqarib ahmoq qilib uni deysiz unaqa qilib tiniz chiqarib gapirganiniz yo'q ana shuning uchun til degan gapni aynan o'zi ishlatilyapti bu yerda gapirishing bilan ozor berma demayapti tiling bilan ozor berma ya'ni kelib tiling chiqarb bo'lsa ham musulmon odam seni tilingdan umuman ozor ko'rmasin u tiling deganda zohiriy tilingdan ham majoziy ma'nodagi kalomingdan ham umuman musulmonlar yoki ba'zan s ahli zimmalar ham ozor ko'rmasin degan qo'lidan ozor ko'rish deganda ham shunday zohiriy va majoziy qo'ling bilan mushtlama urma yoki qo'ling deganda majoziy ma'noda umuman seni fe'lingdan amalingdan ular zarar ko'rmasin degani endi bir narsa bor buni istisno qilinadi unda musulmonlar sizni tilizdan qo'lizdan ozor bersa ham siz gunohkor bo'lmaydigan holat bor ozor ko'rsa ham bu holatki o'sha musulmonlarni tarbiya qilish uchun masalan inson ba'zan xotinini qattiq tanbeh berib urishadi ba'zan uradi kerak bo'lsa olloh o'zi qur'onda aytgandek faruna uringlar o'zi o'rnia kelganda degan bolasini ham xuddi shunday qattiq urishadi uradi kerak bo'lsa shogirdini urishadi uradi o'sha xotini bolasi shogirdlari musulmonlar ular ular ozor ko'ryaptiku man u musulmondan bu o'zini nafsi uchun qilgani yo'q buni o'shalarni uchun o'shalarni tarbiyasi uchun qilyapti shuning uchun o'shalar shunaqa paytda kelib bu hadisni hujjat qilib sizni og'izni yopishga haqqi yo'q tasavvur qiling xotiningiz kelsada siz uni tarbiyalayotgan Müslüman paytiniz musulmon odamni musulmonlar tilidan qo'lidan salomat bo'lishi kerakmini urishga haqqngiz yo'q deb bo'lsa yoki farzandingiz kelsa shogirdingiz kelsa mana shunda mana shunaqa javob beriladi u o'zi uchun nafsi uchun urishi so'kishi aytilingan men seni tarbiya uchun uryapman yoki tarbiya uchun so'kyapman deyiladi <im> ellik uchinchi bob yana nomsiz bob ekan ikki ming besh yuz beshinchi hadis moozim jabal roziyallohu anhu aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar kim bir birodarini bir gunoh bilan ayblasa hatto o'zi ham shuni qilmaguniga qadar o'lmaydi ahmad aytdi bu tavba qilgan gunohi bilan ayblaganda termiz aytadi su hadis g'arib hadis hadisning isnoida uzuqlik bor chunki holid madan degan odam mozbin jabalga yo'liqmagan yana holi madandan rivoyat qilinadi u kishi nabiy sollallohu alayhi vassallamning yetmishta asxobiga yetgan deyiladi ammo mozi jabal bo'lsa umar ibn xottob zamonida o'lib ketganlar deyapti ibn madan bir qancha ashoblar mozning ashoblaridan ular esa mozdan deb bir qancha hadislar rivoyat qilgan deyapti ya'ni hadis isnoida uzuqlik bor lekin shunga qaramasdan ma'nosi to'g'ri shuning uchun termiziy keltiryapti buni bu o'zi ollohni sunnati bu bar. borliqqa qarasangiz ham tasdig'ini ko'rasiz kim bir birodarini bir narsa bilan ayblasa gunohi bilan u tavba qilgan gunohi bilan ya'ni o'zi o'shani qilmaguncha o'lmas ekan buni hayotda yuz martalab tasdig'ini ko'rganmiz ishonavering hadisza zaifligini o'qiying siz ollohni bir qonuni bu ya'ni bir gunohini bir birodaringiz tavba qilgandan keyin yuziga soling o'ziz o'shani qanday qilganingizni bilmay qolasiz masalan bir birodaringiz xato qildi qur'on o'qib xato qildimi hadis aytib xato qildimi yoki bir boshqa ishnarsalar keyin tavba qildi men mana shu yed xato qilib qo'yibman dedi ana shuni mazxara iling endi o'zizni xato qilishingizni ko'ring endi u bitta qilgan bo'lsangiz yuzta qilasiz endi endi odamlar sizni ustingizdan kulishini ko'ring bu qaytar dunyo deyiladi inson bir odamni xato qilgandan keyin uni nasihat qilish kerak ustidan kulish ayblash uni masxaralash kalaka qilish emas nasihat bu nichkina o'ziga aytib qo'yib mana shu yerd to'xlab oling shuni deyish bilan bo'ladi hammaga chiqib sharmanda qilib yuzga solib uni uyaltirib unaqa qilish bilan emas bir odam zino qilgan ekan o'tmishida olloh asrasin tavba qilgan isloh bo'lib ketgan yaxshi odam bo'lib ketgan bir odam endi bilib qolibdi ana shuni xudo berdi unga chiqadida hamma joyga ana men bilaman u palonday qilgan palon yili mana menda kerak bo'lsa rasmi turibdi unday d deydi endi vaqt o'tadi ko'rasiz o'sha odamni o'zi undan battar ishlarni qilib yurganligi sharmandasi chiqib ketadi bu bir ilohiy qonun keyin tavba qilgan deb mana ahmad tafsil qilib eapti u ahmad kim bu ehtimol mana shu imom termiziyni de, yuqoridagi shayxi ahmad ibn mani mana shu hadisni rivoyat qilgan ba'zi ulamolar yo' bu ahmad ibn hambal deb aytgan al muhim tavba qilgan degan sharti bor ya'ni tavba qilgan gunohini ustidan kulmang bundan chiqadiki bir odam hali yani. hey, bu gunohidan tavba qilmagan bo'lsa hali davom etib yuribdi ya'ni o'shanda uni isloh maqsadida yuzga solish gunohini ey uyalmaysanmi bu ishingdan deb bu bunga kirmaydi iste'zo qilish maqsadida emas tavba qilsin de? deysizda o'zini to'g'irlasin deb yuzga solasiz ana yani shunda ha o'zing ham hali shunga mubtala bo'lasan deyilmaydi nasihat qilish kerak iloji yo'q bu tavba qilganda aytilyapti yuziga solmang keyin buni alomati inson bir odamga gunohini nasihat qilyaptimi yoki uni istezo qilyaptimi kalaka qilib o'zidan o'zi va o'sha gunohdan salomatligidan ajablanib ketaverishligi buni o'zi uni yuzlarida ham gapini tonida ohangida ham sezasiz masalan bir gunohini ko'rib qolsa bir odamni xursand yüz bo'lib ketadi yuzidan yuz yorishib xursandligini bilib turasiz bitta odamni gunohkor holda topib olganidan xursand u endi uni sharmanda qilaman deb og'zini yig'ishtira olmay qoladi kulaverib kulaverib a gunoh qilibdi deb ana shu An bilingki bu hech ham isloh maqsadi bu birovni ustidan kulish ya'ni o'zi shunga mubtalo bo'ladi ertaga shuning uchun birovni aybini isloh maqsadidagina zikr qilish kerak deyilgan ellik to'rtinchi bob nomsiz bob ekan bu ham va siatbasqar roziyallohu anhudan ikki ming besh yuz oltinchi hadis rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdila bu ham shu yuqoridagi ma'noda birodaringga mazharani zohir qilma olloh unga rahm qilib va seni bog'lab qo'yadi termiz aytadi bu hadis hasan g'arib hadis makhul vosiladan eshitgan va anas m va abu doriylardan eshitgan yana aytiladiki u bironta ashobi nabiy sallallohu alayhi vassallamdan eshitmagan faqat mana shu uchta yuqoridagi vosila anas abu hind addoriylardan eshitgan deyiladi makhul bu shomlik u abu abdulloh u qul bo'lgan ozod qilingan yana bir makhul bor u basralik abdulloh i umardan hadis rivoyat qilgan undan umar ibn zozonlar ham hadis rivoyat qiladi va ali ibn hujr bizga aytib bergan ismoil ibn ayosh aytgan atiyadan ko'pincha men o'sha makhulni eshitardim undan savol so'ralinganda nadonam derdi hozir hadisni o'qiylik keyin yuqoridagi gaplarni xullas mana hadis yuqoridagi ma'noda birodaringgashamatani izhor qilsang alloh uni rahm qilib seni baglab qo'yar ekan shamata nima degani birovni balosidan xursand bo'lish boshiga tushgan musibatidan yoki qilib qo'ygan bir xato gunohidan yuqorida aytganimizdek og'zini yopolmay qolib hiring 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 ana palonchani qara nima qilib yuribdi deb u ichida hasad borligidanda unga yetolmay yurgan bo'lgan unga endi bitta gunoh qilib qo'yganini ko'rgandan keyin xursand bo'lib ketadi ana men bilan teng bo'ldi endi deb tushib qoldib pastga deydida ana shunday qilsa inson agar shamata degani shu birovdar boshga tushgan narsadan xursand bo'lsa olloh unga rahm qilar ekanda seni balolab qo'yar ekan ya'ni u masalan boshiga tushgan musibat ariydi gunohi bo'lsa tavba qiladida xuddi o'sha musibat senga keladi yoki xuddi o'sha baloni olloh senga jo'natib masiyatni yoki seni balolab qo'yadi o'sha bilan endi termiziy bu yerda o'sha hadisni sanadaga tegishli gaplarni gapirdi makhul degan odamdan kelgan ekan shu hadis makhul uchta sahobiydan hadis eshitgan dedi ularand vosila anas abu hind addoriylar hadis hasan deyapti emiziy ya'ni keyin yana bitta makhul bor ekan hozir bu hadisda kelgan makhul shomlik abu abdulloh qul bo'lib ozod bo'lib keyin shunaqa muhaddis bo'lib ketgan ekan azidlik basralik bitta makhul bor deyapti keyin termiz aytyaptiki atiyadan eshitdim deyapti ko'pincha o'sha makhuldan savol so'ralsa nodonam deb javob berar ekan bu nima degani nadonam forscha so'z ya'ni bu makhul basralik deyildiku s u forslik bo'lganda aslida ya'ni ko'pincha savol so'ralinganda nadonam deb javob berar ekan bilmayman degani fors tilida nadonam degani tojik tilida ham shunaqa mencha nadon ham bilmayman ya'ni maqsad ahlimni maqtayaptida hozir bu yerda termiziy ko'p savollar so'ralsa bilmayman deb javob berarkan bu ayb emas hech qanaqa keyin mana shamatani yana haqiqiy o'zi lug'aviy ta'rifida aytishyapti ulamolar ashamata as al farah bi man yu man yu'adika aw shamata shamata senga dushmanlik qilib yurgan yoki sen unga dushmanlik qilib yurgan kishiga kelgan balodan xursand bo'lishing sizga dushmanlik qilib yurgan yoki siz unga dushmanlik qilib yurgan bir odam borku o'shani boshiga balo keladi yoki bitta gunoh qiladi o'shanda siz xursand bo'lib ketishingizni shamota deyiladi ana shuni aytilyapti birodaringga shunaqa qilma qi senga adovat qilib yurgan bo'lsa ham sen unga adovat qilib yurgan bo'lsang ham bir balo kelganda gunoh qilganda xursand bo'lib ketma aks holda olloh uni rahm qilib unga ofiyat beradida seni baholab qo'yadi ellik beshinchi bob bu ham nomsiz bob ekan ikki ming besh yuz yettinchi hadis yahyo ibn vatob aytadilar u kishi nabiy solllohu alayhi vasallam ahoblaridan bir shayxdan rivoyat qiladilar sahobiy kimligi noma'lum demak bu zarar qilmaydi sahobalarga u kishi sha sahobi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallamdan musulmon kishi odamlarga aralashadigan bo'lsa va ularning ozorlariga sabr qiladigan bo'lsa odamlarga aralashmaydigan va ularning ozorlariga sabr qilolmaydigan musulmondan yaxshidir termizda aytadilar ibn abi adiy aytgan ekan shuba rohimahulloh o'sha sahobiyni ibn umar deb o'ylar ekanlar ya'ni hadis hozir shu ibn umardan kelgan deb aytar ekanlar demak masalan inson mo'min insonga ikki xil yo'l bor hayotda yashashligiga birinchisi hech kimga aralashmasligingiz odamlarga ham zarar bermang odamlar ham sizga zarar bermasin to'q qornim tinch qulog'im deydiku ki hech kimga ishingiz bo'lmasin o'ziz o'ziz bilan mana bo'lib bitta toqqa chiqib olib qo'yni boqib odamlarga aralashmay yashash bu yaxshi aslida ko'rmaysizmi ham ham odamlarni odamlar ham sizga ozob berib gunohkor bo'lmaydi siz ham ularga ozob berib gunohkor bo'lmaysiz lekin ko'pincha bunaqa yashab ko'p ajrlardan qur qolib ketasiz masalan jumalar o'qiolmaysiz jamoat yo'q hayitlar o'qiolmaysiz amriu maruf nahi munkar qilmaysiz hech kim yo'q kimga qilasizuni jamoat namozlariga bora olmaysiz hop kasal ko'rgan olmaysiz janoza o'qiolmaysiz mehmon olmaysiz sadaqa qila olmaysiz sanab ketavering qancha qancha odamlar bilan aralashgandagi amallar borki qilolmaysiz bundan tashqari odamlar sizga ozor berolmaydi endi to'g'rimi yakka maho bo'lib yashaganingizdan keyin natijada sizni gunohlaringizga kafforat yo'q odamlarni ozori sizga kafforat ana shuning uchun aytilyapti bu yaxshi bo'lsada lekin bundan yaxshirog'i nima odamlarga aralashib ularni ozoriga sabr qilib yashash ekan yani. bia toqa chiqib yakka mahob bo'lib bo'lgandan ko'ra aralashing aralashgandan keyin mana aytdik amri marufnahi munkarlar qilasiz sadaqalar qilasiz namozlar o'qiysiz jamoatlarda kasal ko'rasiz mehmon kutasiz boshqa qancha ajrlar bor keyin qancha odamlar sizni uradi so'kadi g'iybat qiladi boshqa şaka... gunohlaringizga kaforat bo'ladi ularni ozoriga sabr qilganingizdan keyin ana shu yaxshiroq bo'ladi deyilyapti shung uchum ulamo aytadiki odamlarga aralashib yashash uzlatga chiqib ketishdan yaxshi bu qachon agar hadisda aytilngandek ozoriga sabr qila qilaolsangiz ammo o'zizcha ana shu yaxshi ekan aralashi deb tushasizda odamlarni oldiga keyin urushgan bilan urushib so'kishgan bilan so'kishib nima bo'lsa odamlar bilan teng bo'lib unaqada yaxshilik yo'q undan ko'ra qosh qo'yaman deb ko'z chiqargandan shu toqqa chiqib keting deyiladi bu ishni chidaganga chiqargan ya'ni sabr qiloladigan odamga mana shuning uchun mana abu zar roziyallohu anhu odamlar bilan yashab sabr qila olmaganlarda musulmon roziyallohu anhu keyin u kishini ravoza degan joyga bitta o'zlarini chiqarib yuborganlar bir o'zlari o'sha yerda yashab bir o'zlari o'lib ketganlar abu zar rhhuvaan degan rasululloh hadislari bor bir o'zi yashaydi bir o'zi o'ladi deganlar shunday de bo'lgan hatto xotinlari janozasini ko'mishga u kishi odam topolmagan shunig uchun haligi hadisda ham qiyomatdan avval zamon yomon bo'lib ketganda eng yaxshi odam shu qo'yidi talab toqqa chiqib ketgan odam deyilgan bu umuman jamiyatga aralashishni imkoni qolmaganda bo'ladi umuman imkoni <imitation> qolmaydi aralashishda yuqorida aytilgan ishlarni qil olmaysiz jamoatga borsangiz hamma munofiq masjid minbarda turgan ham bitta munofiq jumaga borsangiz kameraga tushasiz keyin sizni chaqib beradi umuman yashab bo'lmay qolgan payt ana shunda u yaxshi deyiladi shuning uchun ham ulamolar aytishgan bu holat shaxsga qarab o'zgaradi holatga qarab zamonga qarab o'zgaradi maqol degan hamma holatni o'zini gapi bor shuning uchun ulamolardan ikkalasini qilganlarini ham topasiz ula chiqqani ham bor odamlarga aralashgani ham bor <laughs> va bitta olimlar siyratida vaqtida odamlarga aralashgan vaqtida uzlga chiqib ketgani ham bor masalan imom molik vaqtida qozilik qilib yashaganlar <laughs> halifalarni yonida <laughs> lekin umrlarini oxirida uzlatga chiqib ketganlar hatto jumlarga jamoatlarga chiqmay qo'yganlar deyilgan yani, odamlar gapirgan nima qilyapsiz desa hamma kishini o'zini uzri bor degan menga degan hammasini o'zini o'rni bor imom g'ozzoliy muddin kitobida mana shu narsani batafsil gapirgan vaqtida uzlat vaqtida aralashish ya'ni endi bugun bir narsa bor uzlatga chiqib aralashish qiziq tuyulishi mumkin lekin imkoni bor mana shu narsani bugun masalan jismiz bilan uza chiqasiz hammadan uzoqda yashaysiz ya'ni lekin ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlar bilan aralashib yashaysiz ma ijtimoiy tarmoqda turib qilsa bo'ladi yani ana shu uzoqdan turib internetlar boshqa narsalar orqali sadaqalar qilsa bo'ladi pul jo'natishlar oson bo'lib ketgan hozir e, va odam yo'q joyda o'zi yo'q jamoatlarga chiqish mumkin o'zizni <usuz> xalqingizdan uzoqroq boshqa xalqlarni ichida borib yashab hech sizni tanimaydi siz ularni tanimaysiz hech kim hech kimga ishi şey yo'q siz bilan ham ulardan ham ana shunaqa qilishni eng yaxshi yo'li bo'ladi ikkalasini ham qisman jamlanadi shunda yani ellik oltinchi bob nomsiz bob ekan besh ming ikki ming besh yuz sakkizinchi hadis abu harrya roziyalloh anhu nabiy sallallohu alayhi vassallamdan deydilar o'rtani yomon qilishdan ehtiyot bo'linglar chunki u qiruvchidir shu hadis sahih g'arib hadis keyin hadisdeydilar qilib qi hadisni o'rtani yomon qilishning ma'nosi adovat va nafrat qiruvchidir degani dinni qirib tashlaydi deyaptilar ya'ni bir odam bilan o'rtangizni yomon qilishdan ehtiyot bo'ling o'rtaga adovat tushirib qo'yishdan nafrat tushirib qo'yishdan diningizni qirib tashlaydi ikkalangizni ham qayerda bo'lsa ikkalangiz bir biringizni yomonlab yurasiz g'iybatchi bo'lib qolasizlar kina kiradi ichinglarga bir biringlarga nisbatan keyin qayerda bo'lsa o'shanga yomonlikni istab turasiz boshiga biro kelsa xursand bo'lib ketasiz ikkalanglar ham mana shunday qilib diniylarni qirib tashlaysizlar shuning uchun bundan ogohlantirganlar o'rtaga yomonlik tushib qolishidan ehtiyot bo'ling buni qanday qilib ehtiyot bo'laylik desangiz o'rtaga yomonlik tushishligi gumon bo'lishi mana shu narsalarga sabab bo'ladigan ishlarni qilmang birinchidan gumon paydo qilmang birodaringizga nisbatan o'zinizni qalbizda unga qalbida nisbatan sizi o'zingizga nisbatan yomon ishlarni qilib gumon paydo qilmang agar shunaqa gumonlar paydo bo'la boshlasa tezda isloh qiling o'rtani kelishib oling uzoqdan turib pichinglashib yuravermang bir g'iybatchi munofiqlar o'rtanlarga tushib g'iybat qilib munofiqlar o'rtaga yomonlik solishiga yo'l qo'ymang o'zi bilan gaplashing o'rtaga odam tiqavermayg dunyoni deb talashmang bir birodaringiz bilan qancha insonlarni bilamiz yillik qadrdon keyin birga bir e biznes qiladi keyin arzimas puldi deb shunda yuz ko'rmas bo'lib adovat tushib qoladi o'rtasiga birodar topilishi oson emas pul topiladi shuning uchun hech ham b pulni deb adovat tushirmang ik yillik birodarizga odam qiziqda odamlar masalan qarang bir dushman bor sizga faqat yomonlik qilib yuribdi sizga taklif qilinsa shu dushmaningiz Iı, siz bilan kelishmoqchish ozroq pul bersangiz siz bilan yaxshi bo'lib ketar ekan o'rtasi qaytib sizni yomonlamas ekan yomon ko'rmas ekan desa e osin mana shu pulni mendan daf bo'lsin deysiz to'g'rimi dushmanligini daf qilish uchun pul berishga rozi bo'lasiz endi nima uchun o'zi do'stsiz bo'lib turgan bir birodariz bilan o'rtangizga adovat tushib dushmanga aylanmasligi uchun o'sha dunyoviy tortishuvlarni tark qilmaysiz esh shu birodarimga shu deb ketolmaysiz dushmaningizni pulga sotib olmoqchiksiz ya'ni nima uchun do'stingizni pulga ushlab qolmaysiz a shu yaxshiroq emasmi dushmanni pulga sotib olgandan ko'ra do'stingizni pulga sotib olib pul bilan ushlab turish do'st qilib ya'ni dunyongizni kechibraverish o'sha do'stingiz uchun o'sha bilan teng bo'lmaslik bir pullarni deb shu yaxshiroqmaa ikki ming besh yuz to'qqizinchi hadis abu dardo roziyallohu anhu aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar men sizlarga ro'za namoz va sadaqa darajasidan da afzal narsani xabar qilamanmi dedilar ayting rasululloh deyishdi aytdilarki o'rtani isloh qilish chunki o'rtani buzilganligi u qiruvchidir shbu hadis sahih hadis mana ro'za tutish namoz o'qish sadaqa qilish albatta nafllaridan ya'ni ana shundan ham afzal ekan o'rtani isloq qilish odamlar bu narsalarga qiziqadi-ku. lekin bilingki bir birordangiz bilan o'rtangiz buzilib yurgan bo'lsa avval shuni isloq qiling mana shulardan yaxshi ekan bu hozir bir kishiga ketdik taajjudga boraylik desangiz mo'min odam bo'lsa masalan ramazonda ketdik <coughs> deydi mashalloh yaxshi deydi namozga ketadi bir birodaringizga masalan siz u bilan uyda turibsiz ertalab bir saharlik qilaylik ro'za tutaylik nafl ro'za desangiz bo'ldi gap yo'q deydi ana bir kambag'al bor ekan nima deysiz bir sadaqa qilsak desa bo'ldida deydi endi o'sha birodarngizga manau yerda bir odam bor ekan siz bilan urushib yuribdi keyin o'rtani isloh qilaylik desagiz gap boshlaydi ha o'zidan bo'ldida mendan aytdim necha marta harakat qildim bunday ana shu undan bo'ldi sizdan bo'ldi undan qat'iy nazar o'tani isloh qilish mana shu siz aytgan hozir ro'za namoz sadaqalardan yaxshi ekan siz qancha ro'zalar tutib sadaqalar berib namozlar o'qib yurasizda bir birodaringiz bilan o'rtangiz yomon bo'lsa agar ana shu yomonlik shuncha mana shu ishlaringizni qirib ekan shuning uchun shundan boshlang deyilyapti hialmdan rivoyat qilingan deydilir termiziy aytgan ekanlar yal u qiruvchidir sochni qiruvchi demayapman dinni qiradi lekin dedilar ya'ni o'rtani buzilganligi qiruvchi sochni qirmaydi qanaydi sochni qirsa soch o'sib chiqaveradi dinni qirib tashlaydi u mana mulla al qoriy rahmaulloh hadisni sharhida aytganlar chunki inson birodar bilan o'rtasi yomon bo'lsa ba'zan qon to'kiladi mollarini talon taroj qilib tashlaydi hurmatlar poymol bo'ladi deydilar shuning uchun ham a bu yerda ko'p insonni o'ziga cheklangan hatto farz amallardan ham afzal bo'lib ketadi bu o'rtani isloh qilish deganlar namoz o'qisa ro'za tutsa zakot bersa o'ziga tegishlida insonni bu o'rtani isloh qilsa butun ummat bundan foyda ko'radi ho'p shuning uchun ham quronda olloh aziz a xos mana shu narsaga buyurib aytgan o'rtalaringni isloh qilinglar degan qur'on buyrug'i bu mana bundan ummat birligi tarqoqlik yo'qolishi degan narsalar ham kelib chiqadi ikki ming besh yuz o'ninchi hadis zubayr ibnn avvom roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar لا لا اقول الشعر ولكن الدين والذي نفسي بيده تدخل الجنه حتى تومنوا ولا تومنوا حتى ولا افلا بما ذاكم بلكم بينكم sizlarga sizlardan avvalgi ummatlarning dardi o'rmalab okay, kirdi uki hasad va nafrat bu qiruvchidir sochni qiradi demayapman lekin dinni qiradi nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki iymon keltirguninglarga qadar keltirmaguninglarga qadar yoki jannatga kirmaysizlar va bir biringlarni yaxshi ko'rmaganilarga qadar iymon keltirgan bo'lmaysizlar sizlarga mana shu narsalarni sobit qilaydigan narsani xabar beraymi salomni o'rtalaringda yoinglar dedilar demak bu ollohni qonuni ekan hamma ummatlarga mana shu illatlar kirar ekan sizlardan avvalgilarga o'rmalab kirgandek shu narsalar ham sizlarga kirdi dedilar hasad va nafrat bular qiruvchi sochni qirmaydi qoyda aytilgan dinni qiradi inson jannatga kirish uchun mo'min bo'lish kerakmi ha mo'min bo'lish uchun bir birini yaxshi ko'rish kerak ekan qarang qanday zanjir bo'lib ketyapti bunaqa qilib hamma bir biriga alamli zada qilib hasadgo'y bo'lib nafrat qilib yursa mo'min bo'lmaydi mo'min bo'lganda jannatga kirmaydi endi ho'p yaxshi ko'rishish mo'min bo'lish va jannatga kirish uchun nima qilish kerak ekan ishni boshi salomni yoyish ekan ana shundan hamma o'rtada isloh bo'lib yaxshi ko'rishib mo'min bo'lib jannatga kiradi haqiqatdan salomni yoyishga bog'lanyapti masalan bir odam bilan sizni o'rtangizda dushmanchilik bo'lsa ham yuz yuzga tushsada assalomu alaykum desangiz o'shanda ko'ring beixtiyor o'sha odam yuziga tabassum yuradi mayli avvalda bir sizdan hayiqib seskanib turar lekin beixtiyor kuladi ana shunda shu odam jilmayib bir salomingizga alia oladi alaykum assalom deydi mig'ida bo'lsa ham kulib qo'yadi ana shundan lekin isloh boshlanadi yani ertaga yana bir marta uch marta to'rt marta salom oladi oxiri yaxshi bo'lib ketadi ellik yettinchi bob bu ham nomsiz bob ekan ikki ming besh yuz o'n birinchi hadis abu bakra roziyallohu anhu aytdilar rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdil biror gunoh yo'qki olloh kishiga dunyoda uqubatni tezlatishligiga haqli bo'lgan shu bilan birga oxiratda ham unga zahira qilib qo'yishiga haqli bo'lgan gunoh tajovuz va siiy rahmni uzichali gunoh yo'q shbu hadis hasan sahih hadis deydilar ya'ni gunohlarni ichida uni jazosi tez keladigani bor keyinroq keladigani bor shuningdek dunyoda kelib oxiratda kelmaydigani bor ham dunyoda ham oxiratda keladigani bor jazosi endi birovga bagi bag'iy qilish bag'iy degani haddan oshib ketish tajovuz qilib zulm qilib va siliy rahmni uzish ana shu gunohlarni en yani eng tez jazosi keladigan ekan dunyoda ham va oxiratga ham yaa yani olib qo'yiladigan yani ekan biror gunoh yo'q ekan mana shu bag'iy tajovuz vasila rahmchalik ham jazosi tez keladigan ham oxiratga olib qo'yiladigan chunki gunohlar aytdikku ba'zilar masalan tez kelsa oxiratda kelmaydi yoki kelmasa oxiratda keladi lekin bu ikkita gunohda ham dunyoda ham oxiratda kelar ekan kelganda ham tez kelar ekan dunyoda jazo bag'iy deganda odamlarga bog'iylik qilish ham bor masalan birovga haqqiz yo'q narsalarni talab qilasiz sultonga bog'iylik qilish bor musulmon podshohga qarshi chiqib inqilob qilaman deysiz masalan taxt talashasiz bu bilan shariat bilan boshqarib turibdi fitna chiqarasiz ana shunda ham shunga tushadi ensrahm o'zi tushunarlik qarindoshlar bilan aloqalarni uzib yuborish degani hohеa to'xtar ekanmiz keyingi ellik sakkizinchi bob ham nomsiz bor inshaalloh ikki ming besh yuz o'n ikkinchi hadisdan davom ettiramiz allohu alam